Hoş geldiniz ayollar. Hamma ilanın qadamingizga Alloh mag'firatlari yog'ilsin. Bugun yo'qlab kelgan mana shu xonadonni inshaalloh jamiki xonadon vakillariga qilgan siylik rahmlaringizlar Alloh huzurida ajrlar bilan inshaalloh nasib bo'lsin. Allohning mehmoni bo'lib qarangki qaytibdi xonadon egalari bizning tilimizda eskidan o'zbekchilikda katta haj, kichik haj deb ataladigan mana shu kichik hajning umra safaridan. Avvalan bosh eslatib o'tamiz. Peygamberimiz aleyhi salatu vesselam hayatlarında bir neçe bar umre ve bir merte haç kigenleri farz bugandan kigen tarihte malum olup kaladı. Sarvari kainat aleyhi salam kette haç Allah'ını karenki farzı yani umre bana sünnetinden durdu merhamet kaladılar. Bazı insanlar Allah'ın üyünü kurmasından burun işlemiz ki bir armanım barıdı. Ko'rgandan keyin qani xotirjam bo'lsam, qalbimga ming armon tushdi deb o'chilar bo'ladi. Haqiqatan ham Allohning uyini ko'rib, o'sha g'ayritabiiy muhitda mehmon bo'lgan odamlar dunyoni hamma fitnasini unutib, o'sha makonlarda Allohga qarangki, makonida huzur topganlarini his qilishadi. Va yana shu huzurga qayta-qayta insonni talbiniyatganini og'zlardan, zabonlardan eshitib qolamiz. Aziz ayollar, aslida ketma-ket borishlikda, hajga, umraga ketma-ket borishlikda nima hikmat bor? Nega odamlar buncha haris bunga deb savol beradigan bo'lsangiz, Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz alayhi salom marhamat qiladilar. Hoji bilan uchrashsangiz, unga salom bering. Hojilar bilan uchrashganda qo'l berib ko'rishing. Va kimki hojilar bilan uchrashsa, qarangki, xonadoniga kirishdan avval sizni haqqingizga duo qilishini so'rang deb marhamat qilinadi. Yo'q. Ya'ni anaqalar qo'kalmoq. Ya'ni o'sha hojilar bilan so'rashayotganingizda, salomlashib qo'l berayotganingizda, Alloh qudrati bilan uylariga kirishdan avval sizni nomingizga istig'for so'rashlarini iltimos qilishimiz kerak ekan. Aziz ayollar, endi bu narsani kirishda bilmagan bo'lsak, inshaalloh chiqishda bunga amal qilamiz. Hojilarning gunohlari kechirilgan holatda xonadonlariga qaytadilar va sizlarning haqqingizga Alloh sizni mag'firat etsin degan duolari inshaalloh qabul bo'ladi deb Rasul akram alayhisalom ogohlantirib etadilar. Oyisha radhiyallohu anha aytadilar onamiz, payg'ambar alayhisalom ziyoratga borsalar doim samzamni o'zlari bilan birga idishlarga solib qaytar edilar dedilar. Sababi so'ralganda payg'ambar alayhissalom o'zlari bilan keltirgan Madinaga samzamlarini kasallar ustidan quyardilar. Ularni o'qirdilar, Qur'on suralari bilan o'qib turib, ular ustidan samzam quyardilar deyiladi. Demak, samzam bu shifo, bilamiz. Avval jannatda bo'lgan ne'matni Alloh Hojir onamizni va payg'ambar alayhissalomning farzandlari bo'lgan Ismoil alayhissalomni hurmatlaridan yer yuzidan otilib chiqishiga qaraydigan amr qiladi. Xudoning ne'matini ko'zingizga oldiga keltiring. Safo va Marva tepaliklarida qip-qizil dashtda yangi bo'shangan ayol bir tomchi suvga zor holatda, bola yangi tug'ilgan, chirqillab turibdi. Qarayki, yuz qo'llarini yuvib poklanganlari kelib turibdi, og'izlaridan muzdek suv quygilari kelib turibdi, lekin suv yo'q. Begorga hajim rukunligi Alloh taolo Safo va Marvani 7 marta halqa qilib rukunlab aylanishi qarayki qo'ymadi. Shu bilan payg'ambar ayollari Hojar onamizning mashaqqatlarini jasadimizda his qilishimiz uchun Alloh shu bizga qarayki haj rukunini taqdim etdi. 7 marta aylandilar, bironta suvdan nishoni yo'q va oxiri farzand oldiga kelganda tiz cho'kib duo qildilarki, Robbim payg'ambar zurriyoti haqqi hurmati bizlarga suv berdi dedilar. Yangi bo'shangan begunoh ayolning o'sha zohoti duolari qabul bo'ldi. Jabroil alayhissalom ko'kdan nozil bo'ldilar va qanotlari bilan yerga bir marta urganlarida bolaning tomonlari ostidan Zamzam qudug'ining suvlari endi jannatdan yer yuziga otilib chiqa boshladi. Qo'llarida idish yo'q, biron bir asbob-uskuna yo'q. Beixtiyor baqirvordilarki, Zamzam to'xta, asta-asta degan ma'no yangrab ketdi. Allohga hamd bo'lsin, Hojir onamiz qo'rqqanlardek emas,
zamzam o'sha zamonlardan bizni zamonlarimizgacha barokat bilan yetib keldi. Alhamdulillah, bizdan keyin yana ko'p avlodlar undan bahramand bo'ladi deb inshaalloh umid qilamiz. Faqat bitta narsani bilaylik, jannatdan chiqqan hamma narsa jannatga vaqti kelib qaytib ketadi. Qiyomatga oz qolganda. Qiyomatga oz qolganda odamlar haj qiladi-yu, zamzamning changlarini lablariga surib qaytadi deyiladi. Shuning uchun hali lablaringlar zamzamga tegib turganiga Allohga beadad hamd va sanolar bo'lsin. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar. Zamzamni ochlar ichsa to'yadi. Tashna ichsa qonadi. Dardman ichsa inshaalloh shifo topadi. Shu zamzam ichsam tuzalarmikinman degan odam hech qachon tuzalmaydi. Nimaga? Otaylarga rahmat. Chunki uning qalbida gumon bo'ldi. Alloh esa gumonli hech narsani qabul qilmaydi. Va zamonamizning olimlari tadqiqotlarni o'tkazib, necha yillik mana umrlarini zamzam ustida ketkazib, oxiri shunaqa bir maqola yozishdi. Biri yapon olimi, biri nemis olimi. Zamzam yarim piyola holatida bir chelak suvga solinganda, bir chelak suvni mikroskop ostida zamzamga aylanganini ko'rdim dedi. G'ayridin inson aytibdi buni. Qarang, yarim piyola zamzamdan bir chelak zamzam paydo bo'ldi dedi. Va marhamat qilinadiki, nemis olimi tomonidan o'tkazilgan tadqiqotda zamzamni cherkovga olib kirib, qo'ng'iroqlar sadosi ostida kuzatdim. Qo'ng'iroq chalinib, cherkovda sado yangraganda zamzamning rangi bo'g'ilib ketdi. Zamzamning xususiyati o'lib boshladi. Keyin uni masjidga olib kirdim. Masjidda azon ostida tekshirdim dedi. Va mikroskop ostida ko'rib hayratda qoldimki, zamzam yashnadi. Zamzamda mineral va qarangki vitaminlar ko'payib boshladi. Dunyoda yagona achimaydigan suv zamzamdir azizlar. Haftalab saqlang, oylab saqlang, yillab saqlang. Zamzam buzilmaydi inshaalloh. Va Xudoning marhamati bilan zamzamni mana ba'zilar savol berishdi, hozir turib ichadimi, o'tirib ichadimi? Aziz ayollar, Qur'oni Karimda va hadisda qat'iy ko'rsatma yo'q bunga. Hurmat yuzasidan turadiganlar ham bor. Iloji bo'lmasa zaruratda o'tiruvchilar ham bor. Yodingizdan ko'tarmang. Alloh subhanahu va taolo deizot hatto namozda yaramagan odamni o'tirishga ruxsat berib qo'yibdi. Zamzam ichish uchun siz turmadingiz o'rningizdan deb bir-biringizni ma'lumot qilmang. Hamma sharoitga qarab qiladi, asosiysi qiblaga qarab bismillah bilan duo qilib ichsa, biniyati shifo bo'ladi inshaalloh. Keyingi nemat dasturxonlaringizda ko'rib turgan ajva xurmosi bo'ladi. Xurmoning 200 dan ortiq turi bor. Ajva xurmosini Jibroil alayhissalom ko'klardan payg'ambar alayhissalomga ekib Madinada bog' hozir qilishlari uchun Allohdan amr bo'lib olib tushdilar. Qo'llarida tuproq, tuproq ustida nihol turgan ekan. Payg'ambar alayhissalom so'ragan ekanlar: "Ey do'stim Jibroil alayhissalom, bu nimadir? Bu jannatning ne'mati ajva. Bu yupasroq, qoramtirroq bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eng sevib yegan navlar mana shu bo'ladi." Mana shu ajvaning ichida olimlarimiz isbotlab berishdi 26 xil foydali minerallar va vitaminlar bekilgan. Va Xudoning qudrati bilan ajvada ajva saqlangan uydan jin qochish xususiyati bor. Jin kirmaydi ajva turgan uyga inshaalloh. Va ajvaning xususiyati shuki, tong saharda 7 dona ajva bilan kun boshlagan insonga 24 soat davomida sehr va zahar qor qilmaydi inshaalloh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bir sahobalarini chayon chaqdi. Isma bilan uyiga olib kelishdi. Haligi odamni bezgak tutib turardi. Rasulullohni ko'rishni xohlayman dedi. Payg'ambar alayhisalomni chaqirib kelishganda haligi ummat: "Ya Rasululloh, men bugun o'lamanmi?" dedi. Payg'ambar alayhisalom: "Saharda yeganmiding ajvadan?" dedilar: "7 dona" dedi. "Qo'rqma, o'lmaysan. Bir necha kun isma yeb, yana jamoatga qaytasan" dedilar. Alhamdulillah, haligi odam haqiqatan ham 2-3 kun ismalab yana jamoatga qaytganini sahobalar ko'rdik deb rivoyat qilishgan. Yangi tug'ilgan chaqaloqni payg'ambar alayhissalom yo asal yo ajva bilan ta'ligini bosar ekanlar. Yodinglarda bo'lsin, buvisilar, onasilar. Bolaning ta'ligi o'ng qo'l bilan bismillah etib 3 martaba alhamdulillah, alhamdulillah,
Alhamdulillah kelimeler bilen kütarladı. Ta'ala gini ne bilen kütargansın, şükür hamd bilen kütargansın. Karim ne kanaka yakşilik. Şunda inşallah isyan kımidigen avlatlar kubayadı. Ve yenge boşengen ayolunun birinci tamamı acıva bu sef, yedi tane acıvadan yegen ayolunun üstüge bereke girerdi dediler Peygamber Aleyhisselam. Barım kereyen bu sef, niyet kılıp op koyulik. İnşallah nabireler, bana kuz yarı gendi. Allah nasip etti farzandlarımız dünyaya zürriyat getirgendi. Bana şundan yedi tanesini yetkisek, onanın üstüge bereke girerken inşallah. Peygamberimiz Aleyhisselam'dan soruştu. Kanaka hac en yakşı hac ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Abu Bakır Sıddık radiyallahu anh kudan rivayet kılınır. En yakşı hac bu baland avazda talbiye eğitilgen hac durdudur. Lebbeyk Allahümme lebbeyk baland avazda eğitilgen en yakşı hac durdudur. Bu bize getirgişliği emas azizler. Bu erkekler getirgişliği. Ayonlarının ziyareti de mukum kaideleri var. Ayollar ovoz chiqarmaydi chunki islom shariatida ayolning ovozi avratdir. Ayollar ziyoratda juda tirbandda yurgani uchun mushkan bir sepmaydi. Va ayollar ziyoratda yurgan vaqtda avratlari butkul bekilishiga qattiq qaraga ahamiyat beradi. Sochining ko'rinib turishi, ro'mollar ko'kragini ustini yopmasligi, to'la ayollarda bo'g'imlarga qaraga qadalgan holatda kiyim kiyilishi Sajdaga yiqilganda butun vujudimiz bilan liboslarning etagini o'zimiz yukimiz bilan tepaga sudrab ketishimiz va bo'g'imlarni, to'piqlarni ochilib qolishi bizni qarangki ibodatlarimizni zaif qiladi. Shuning uchun imkon qadar ziyoratiga ayol paypoq kiyishi, keng ro'mol o'rashi, kengroq libos kiyishi va poklangan holatda xushbo'y surtmasdan talbiyani xufiya qilib etishi bizga inshaalloh amr qilinadi. Aziz ayollar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan savol berib so'ralishdi. Ya Payg'ambar alayhisalom, biz hajni qilganimizda umra bilan hajni ketma-ket qilishni xohlaymiz ba'zilarimiz. Deganda Abdulloh radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Uzot alayhisalom javob berdilar. Qaysiki ummatim haj bilan umrani ketma-ket qilsa, temirchining bosqoni bosilgani kabi Mana shu ummatimdan xuddi qarayki bosqon bosilganda temirning zangi ketgandek ummatimdan gunoh va kasal to'kiladi dedilar. Demak, ketma-ket qilingan haj va umra ummatni ham gunohdan, inshaalloh ham darddan poklaydi dedilar. Demak, bunda hikmat, bunda yaxshilik bor. Va kimki Baytullohga kelib, Hajarul Asvadga qo'lini qo'yib, Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh kalimasini aytsa Allah bilan qo'l berib ko'rishgan yallig' bo'pti deydi ulamolar. Kimki Hajarul Asvadga kelib, qora toshni o'pib, yuzini qarayki shu qora toshga qo'yib salom bersa, Alloh bilan yuzini yuziga qo'yib so'rashgan bandalar yallig' bo'pti deydi ulamolar. Va zikr qilinadiki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu ziyoratda eng ko'p uyingizda topilmaydigan amal tavvofni qiling dedilar. Har bitta tavvof 360 darajaga yetganda Qum zarralari to'kilgandek ikki yelkamizdan gunoh to'kiladi inshaalloh. Va kimki ravzan boshiga kelsa menga salom bersin. Ruhim uyg'oq, jasadim tirik yotadi dedilar. Sahobalar so'rashdi: "Ya Rasululloh, axir sizni qabr qurtlari yemaydimi?" "Yo'q" dedilar. Payg'ambarlarni go'shtini qabr qurtlariga Alloh harom qildi. Va men har biringizni salomingizni boshimga kelganingizda "Assalomu alaykum ya Rasululloh" sallallohu alayhi va sallam degan sado bilan eshitaman dedilar. Kimki deydi ulamolarimiz, Ravza-i Muborakda boshini sajdaga qo'yib namoz o'qisa, 60 yillik nafli namoz savobi bilan shu ravzadan chiqadi inshaalloh. Kimki hajda, katta hajda bir rakat namozga yiqilsa, 100 ming rakat hasanot savobini topadi inshaalloh. O'rnidan bitta yiqilib turganini o'zida 100 ming rakat namoz o'qidi, savob bunga daxil bo'ladi. Har bitta alifga alif lam mim alifga 100 ming lamga 100 ming mimga 100 ming tilovat savobiga ega bo'ladi. Agar 30 kunlik haj ichida kuniga bir poradan Qur'on tilovat qilsak bormi? 30 kunda 30 pora Qur'onni xatm qilgan ummatga bitta xatmiga 100 ming xatm hasanoti nasib bo'ladi. Hayotida biron bir qori
100 bin taraf hatim kılışke karengi kadar emez. Lekin hacda Allah şunu soğuk bulan kayışke bizi inşallah müşarraf kıladı. Ve ayarlarla tekişliği meseleye toktalamız Ayşe radiyallahu anhadan rivayet kılıngan hadiste Peygamberimiz aleyhisselam bilen birge umrege çıktım tüye minim dediler. Umrege yetip gelgenimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taharet yengeleş için benden uzaklaştılar. Tahareti yengeleyip kayıtıp gelgenlerde karasalar ki Ayşe oramız yığılıp oturttular. Ey Ayşe, siz korkan iş sadır buldu mu dediler. Hay Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben huzur getirdim dediler. Ayşe Sıddiqi radiyallahu anh'a küyüp yığıladılar ki şimdi ben şunda kaydemem mi? Hemme umre kısa ben çette bulamam mı dediler. Peygamber aleyhisselam ettiler. Ruzu tutmaysız, Kur'an okumaysız, namazge karengi turmaysız ve Kabe-i Muazzama'nı tavaf kılıp kulis bremşemeysiz. Kagen emeller sizge hayırlı dediler. Ayşe Sıddiqi radiyallahu anh'a bir neçik gün hayzli buldular ve pakılengenlerden ki gel, ben pakılandım dip geliyordular. Tavafı yetkizip koyun, kuplap kuplap kılıvurayım dediler. Umre ada bulup, hemme kaydiyetken peyde Ayşe anamız yine gelip soradılar. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, beni umrem kabul buldu mu, yobar bir zayıf mı dediler. Peygamber aleyhisselam cevap verdiler. Ey Ayşe, bu adam kızlarına Allah'ın ata etken takdiridir dediler. Bunu konup durup ziyaretine ata etken ayolge, hem ziyaretinin sevabı, hem gazat kıyan hatın ne sevabı koşup yazıladı dediler. Kaysu hatın hacda nüfasli yoki hayzli bosa. Kan keçip gazat kıyan gaziler sevabı yazıladı dediler. Bize de hayaller şunlarsa ki araylaşıp koyadı. Tabletkeler içerdi, germenen okullar oladı ve hala ki bilmedi ki gazat sevabı bilen şu hayalge kayıtçı Allah da Allah rahmetini ata edip durganını. Çünkü Allah'ın takdirine araylaşmıyorduk azizler. Allah şu günde şu iş hazır buladı değil mi? Kadere azalda bitirgen şu işi Allah hükmüge tapşırıyorduk. Ve hala ki şimdi razı buluşumuz olsun ki Allah acır mukafatı nasip verip durdu inşallah. İki haramdan biri de vefat etken ümmetin var ki niyeti de fakat ziyaret hac olsa vefat etken sahatları ularının barar cayları cennet durdudular. Uriya için varmayan olsa hacge. O ticaret için varmayan olsa hacge. O adamlarga kursatış için varmayan olsa hacge niyeti de kalbi de fakat tavbe, fakat yığı Allah'ın ıstarasıge baş olup soruş olsa vefat etken zamanı iki haramdan biri de namı inşallah ahli cennet buladı. Eğer vefat etmeyi kaytsa inşallah anadan tuğulgen deyip paklanıp hacılar kaytadılar deyilgen. Ve aziz ayarlar dünyadaki en mübarek kabristan bu ravza olsa birinci oranda duradigan. İkinci oranda duradigan yeryüzdeki en mübarek kabristan bu baki kabristanı buladı. Bunga hadis varagan ki kimge ki baki kabristanında dafın kılınış nasip olsa kıyametki sur çalingende azizler tuprağdan turgende şularının şefaatine dahil buluş varagan inşallah. Çünkü Arap milletinden bugün uşu zamanı, uşu cayını, makanını egeleriyem bakıydı koyuluşu bütün umur arzu kılıp yaşayarken. Çünkü o kabristan bilen bitti nubuvvet hanedanının hanımları yatışıptı. Resulullah'ın püşt kemerlerden bugün farzandlar, ahli beytler, sahabeler, karenki kança kança yakınlar yatışıptı. Bana şu insanların inşallah umur yolunun şefaati, keyin koyulgen kabirdaş inşallah karenki kimseler diye nasip olurken. Ve zikir kılınadı ki, hayatı da birinci var, İlk bar Baytullah'ını hali korumayı türüp, eşiden kırgen zahatı ilk mertte Baytını bar savleti de korgen kimseye, bar haybeti bilen korgen kimseye, kuzu çüşken zamanı ne meleki sorup dua kılsa, kabul buladı da cemi ulemalar itfak kılışadı. Birinci soruyan duayız, Kabe'ni korgen zahatıyız. Hiç kaçan inşallah kayıtmasaya. Ve merhamet kılınadı ki, ziyaretli şartları da, halol pulga ziyorat qilishlik, a? Barakalla. Ana shu arofatlarda haji, katta haji qalayki shartlardan arofatda turishlik va inshaalloh o'sha tavoflarni qilib va'dolashib qaytishlik, bularning barchasi ihromda kiyib niyat qilishlik, bular katta hajning niyatlaridan turadi. Aziz ayollar, aytib buyurmaysizlar, kezi kelganda aytib ketaman. Hajga borgan insonlarni aksariyati erkak emas, ayollar ichida
hadiya talashib nom chiqarganlar ham bo'ladi. Allohni ziyoratiga borib, ha, yana oshmadi deb turib, obi otashda qora terga botib, hojilar xizmatini qilayotganlarga kosalarni siltab zarda bilan qo'yib kelayotganlarga eshityapmiz. Termiz choyi damlab orqasidan kelgan insonga bir piyola issiq choy so'raganda hech narsa yo'q, hamma narsani jamlovchilarni ham ko'rdik. Oddiy mehmonxona qoidalariga rioya qilmay, oddiy qarangki o'shatdagi birovning mehnatini hurmat qilmaydiganlarni bildik. Aziz ayollar, taom uchun hajga borayotgan bo'lsang, taomlarning haqiqiy shohxonasi o'z yurtimiz bo'ladi. Yurtimizda eng shohxona taomlar. Hadiya uchun borayotgan bo'lsak, matoh uchun borayotgan bo'lsak, ovora bo'lishimizga arzimaydi. Allohning uyiga tavba qilgan borgan odamning ko'yniga hadiya, ovqat tanlash sig'maydi. Allohning uyiga borgan odam shaqa-shaqa rasmga tushish qalbiga sig'maydi. Uni qalbi shunchalik Allohga bog'liq bo'lishi kerakki, uni ruhi Robbim tomonidan u yig'idan, duodan, ibodatdan ortishi kerak emas. Uni qalbiga har ko'yga tushib rasmda odamlarga o'tirib ketma-ket soatlab rasm jo'natish qalbiga sig'ishi mumkin emas. Mana shu haqiqiy ziyorat bo'ladi. U tavba qilgani bordi, rasmga tushgani emas. Va aziz ayollar, bir narsani bilaylik. Oralari fasod bo'lgan insonlar haj qilyapti, umra qilyapti. Uzilganlar bilan men uzilganman dedi Alloh. Yuz ko'rmas jigari bilan necha yildan bir salom bermaydi bir qorindan tushib. Onasi go'rida tik turibdi. Haj bilan umraga kim o'zlariga poyga o'ynaydigan opa-singillar bor. Biri kelsa hajdan, biri umraga ketadi. Biri umradan kelsa, biri hajga boradi. Lekin jamoatda 7 yot beganiga salom beradi. Tug'ishgani bilan yuzma yuz kelib qolsa, teskari qarab o'tib ketadi. Ana bunaqa hajji o'zidan boshqa hech kimga keragi yo'q. Shuning uchun ota-bobomiz ilgariga zamonda 3 oy bu yoqqa hajga tuya minib, 3 oy bu yoqqa hajga qarayki, 1 oy etdi bo'lib, 6 oy, 7 oylab haj safarida ketishgan. Al-hajjul mashaqqat shularniki bo'lgan. Va lekin ketgunicha katta boshini kichkina qilib, hammadan rozi rizolik so'rab ketishgan. Rozi bo'linglar azizlar, bandachilikka borib, ba'zilari ayolchilikka borib, qilgan xatoim, etgan dilozorlik so'zim bo'lsa kechiringlar degan so'zlar insonlardan yangrab, yuzi yoriq, orani ochiq qilib Alloh huzurida haj qilingan. Yaratgan Robbim ziyoratni shunaqa darajada tushunishni bizga nasib etsin. Qaytib kelgandan keyin bir-biringlarga hoji ona deb muomala qilishinglar islomda yo'q. Hali bu haj qabul bo'ldimi, yo'qmi uni Robbingiz biladi. Hojaga demayapti mana, hoji ona deb atamadi mana. Va hoji opa deb muomala qilsin menga, faloncha hoji deb chaqirsin mana. Deydigan gaplar kim? Tafakkur qiling, Hazrati Umardan ziyoda haj qildikmi? Hazrati Oyisha Siddiqa radhiyallohu anhodanam muborak mi hajimiz? Hazrati Umar kelib ihromni yechdilar, xalqqa qo'shilib ketdilar. Hech kim Umar hoji deb atamadi. Hech kim Oyisha hoji demadi. Hamma uchun o'sha qarayki Hazrati Umar, Hazrati Oyisha edilar. Shuning uchun kimlardir meni hoji deb atamayapti deb xafa bo'lganlarga faqat va faqat qiyomat kuni uning mukofotini mabrur yo mabrur bo'lmaganini bilamiz. Robbim chaqirsin, qiyomat kunida nido sado bo'lar ekan, hojilar qani degan. Ana shu sadoda turib borishlikni Alloh taolo jannat eshiklariga nasib etsin. So'ngida oxirida bir rivoyat bilan tugatamiz. Avliyolar otasi bo'lgan Abdulloh ibn Muborak rahimahulloh haj safari uchun yo'lga chiqdilar. Karvon minib yo'lga chiqqan bu muborak aziz avliyo birinchi emas, bir nechanchi hajlari edi bu. Safarning 3dan 2 qismini yurib bo'lib, faqat bir qismi qolganda yo'lda to'xtaldi, buloq boshida, quduqlar boshida otlarni sug'orish, meshlarga yig'ish uchun. Quduqi boshiga meshlarini ko'tarib kelib, Hazrati Abdulloh ibn Muborak quduqqa chelak tashab qarasalarki, quduqning devorlariga suyangan xotin ko'kragiga urib yig'layotganini ko'rdilar. Ayol shu qadar achchiq nola qilardiki, ayoldan nima g'aming bor ey xotin deb so'radilar. Abdulloh ibn Muborakka qarab haliga ayol javob berdi. Erimdan qolgan bir etik qizlarim bor. O'lim to'shagida yotganda juftimga va'da berdim, hammasini pokdamon, solihalardan qilib egalariga topshiraman. Qiyomat kuni ularning shafoatidan faqat najot topasiz deb va'da qilganman.
Lekin 3 gün bo'ldi ki kambag'alchiligim bor bo'lsin, qizlarim ichiga suvdan boshqa narsa kirmadi dedilar. Bugun qizlarim shart qo'ydi, hammalarini bo'yi yetgan kunda yuzlari chiroyli. Ona bugun boqsang boqding, boqmasang bugun tunda barchamiz zino yo'liga chiqib bo'lsa ham qornimizni to'ydirib olamiz deb shart qo'yishdi dedilar. Ona izor qon qaqshab yig'ladiki, nahotki shuncha yil mehnat qilib qilgan mehnatim, mashaqqatim qiyomat kuni farzandlarim jahannamga o'tin bo'lsa dedilar. Onalardan turg'izib Abdulloh ibn Muborak rahimahulloh otlariga yugurib borib, yo'l xaltalaridan bitta oltin, bitta kumush xaltachada ikkita qarayki, qimmat baho bir qarayki, toshlar bilan bezalgan xaltachani berdilar u ayolning atrofida 7 marta tavvof qilib boshladilar. Baland ovozda aytilgan tarbiyadan hamma hayratga tushib qaradi. Abdulloh ibn Muborak tarbiyani aytib bo'lib, ayolga: "Ey ayol, qo'lingda turgan bir xaltachaga bolalaringni qornini to'ydirib ro'zg'or qil. Yana birga bolalaringga sarmoya qilib, dasmaya qilib, tirikchilik uchun bir narsa matolar xarid qil. Bundan keyin shu tirikchilik bilan bolalaring kun ko'rsin, zinoni qarayki o'ylamasin" dedilar. Haliga ayol lol qolganicha yig'lab, Hazrati Muborakni orqalaridan tikilib qoldi va Abdulloh ibn Muborak otni yuganidan orqaga boshlab xonadonlariga qarab yurdilar. Uylariga qaytib kelganlardan keyin oradan 2-3 oy o'tib hojilar safardan qaytdi. Birinchi qilgan ishlari Abdulloh ibn Muborakni ziyorat qilishdir. "Ey Abdulloh ibn Muborak, biz mo'jizalarga guvoh bo'ldik. Baytullohda har bitta rukunda siz biz bilan birga, har bitta amalda siz bilan birga, har bitta ibodatda yonimizda siz bilan birga barchamiz odimladik" deyishdi. "Ey odamlar, mayna qilmanglar. Men safarni yarmidan ortga qaytdim. Men Allohning baytiga yetmadim" deganlarda Robbil alaminga qasamki, sizni ko'rinishingiz, sizni qarayki timsolingiz biz bilan birga edi" deyishdi. O'sha kuni Abdulloh ibn Muborak uxlab tush ko'rdilar. Tushlarda Hazrati Payg'ambarimiz alayhissalom: "Ey Abdulloh ibn Muborak, hajjul mabrurlar xayrli bo'lsin. Jamiki jahannamdan qaytarganingiz ayol ummatlarim haqqi bilan bugun ularning sonicha, adadicha jannat eshiklari yuzingizga ochiladi" deb marhamat qildilar. Xohlaganidan kirasiz degan go'zal bashorat bilan Abdulloh ibn Muborak uyqudan cho'chib uyg'ondilar. Alloh bir farishtani hozir qilib, Abdulloh ibn Muborakning haqqilariga haj qilishni amr qildi. Borgandan keyinguncha mana shu farishta ulug' avliyoning haqqilaridan, nomlaridan hajni ado etib qaytdilar. Aziz ayollar, bu yana eslataman, bir nechanchi haj? Birinchi haj jami ummat uchun farz qilindi. Ibn Qarayki Abu Hurayra radhiyallohu anhudan kelgan hadisda aytiladi. Payg'ambarimiz alayhissalom eslatadilar: "Kimning qo'lida sarmoyasi bo'la turib, yo'li hajga ochila turib, qasddan bormayman, haj qilishim shart emas deb o'ziga fatvo bersa, xohlasa nasroniy bo'lib o'lsin, xohlasa yahudiy bo'lib o'lsin, aslo islom fitratida o'lmaydi" dedilar. Bu birinchi haj haqida gap ketyapti. Abdulloh ibn Muborak birinchi hajdan bir nechtasini qilib, birinchi hajdan keyingi nafila hajlarida savobini qarangki, Allohga, ya'ni umid qilgan holatda topshirib, hajning sarmoyasini muhtojlarga berishni afzal ko'rdilar. Alloh nasib qilsin, bizni ham haqiqiy farz hajlarimizni ado etib, qayta-qaytalariga uy kuyganga boshpana, dardmanning qo'liga darmon. Qarangki, bugun erta zinoga kiraman deb turgan otasiz yigitlarni nikoh bilan boshini boylash uchun homiy bo'lib yurt darvozalaridan chiqmasdan hojilik maqomini oladigan ayollardan bo'lishimizni nasib etsin. Tanilar sog', birodilar hosil, bolalaringlar baxtli. Allohning baytida chin dildan tavba qilib, qiyomat kuni mabrur hojilar safida jannatga kiradigan baxtlilardan qilsin. Onamizlar farzandlari ham barchalari kichik hajlari maqbul bo'lsin. Ketidan haqiqiy katta farz hajlarini ham Alloh muyassar etsin. Allohim shu xonadonni nazaridan chetda qo'ymasin. Siylab kelgan hammalarga hozir Robbimni uyini tavvof qilayotgan, umroh qilayotgan hojilar savobini ato etsin. As-salatu vas-salamu alayka ya Rasululloh.
As-salatu wassalamu alayka ya habiballah. As-salatu wassalamu alayka ya nabi Allah. As-salatu wassalamu alayka ya khalil Allah. As-salatu wassalamu alayka ya safi Allah. As-salatu wassalamu alayka ya khayran khalqillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi ve sellem. Saddaka ya Resulallah. Mubashiran ve naziran litu'minu billah. Allah'ımızın birsin. Allah'ımızın birsin. Kulumuzdan siz tutakurin ta kıyamette ya Resulallah. Tililer zikirden, tasbihu salavattan tınmasın. Kıyamet günü 14 günlük ayda güzel çehreye rubara bulup ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deyip salamı barçamızı müşerref kısın. Allah dağları bahtlileri Katar'da cennetki ona otelerimiz, farzantlarımız bile çakırsın. Her gün çıkardı, her gün batardı, beyberdi cemalige müşerref etsin. Bifadlika bikeramike birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.